bo'g'imdagi og'riqlar hozirgi zamonaviy davrda kompyuter texnologiya rivojlanishi va qo'shimchasiga o'sha insoniyatni o'tirib ishlashga majbur qiladigan ishlarni ko'payib ketganligi sababli bu muammo ham hozirgi kunda statistika bo'yicha uchinchi o'rinda uchrab turadigan eng ko'p uchrab turadigan kasalliklardan biri hisoblanadi birinchi o'rinda yurak qon tomir kasalliklari bo'ladigan bo'lsa ikkinchi o'rinda hazm sistemasidagi muammolar va uchinchi o'rinda aynan shu hozirgi kunda kundan kunga oshib borayotgan tayanch harakat sistemasidagi muammolar statistika o'zidan o'zi tuzilmaydi yana bir qiziq ma'lumotni aytib o'tmoqchiman statistikaga ko'ra yer planetasida yashaydigan insonlarni har to'rttadan bittasida bo'g'im bilan muammo bor bundan tashqari oltmish yoshdan yuqori bo'lgan insonlarni to'qson yetti foizida bo'g'in bilan muammosi mavjud ekan tan olish kerak agar sizda harakatlanadigan paytingiz qandaydir cheklovlar chegaralanish bo'ladigan bo'lsa bu o'z o'zidan hayot sifatini buzishga ta'sir qiladi xuddi shunday yashashga ham ta'sir qilib turadi oldin ham aytgan bo'lishim mumkin yana bir bor eslatib o'taman og'riqni qoldirish juda ham muhim hisoblanadi birinchi o'rinda regulyar ravishda jismoniy faollik tana vaznini nazoratda ushlash va ovqatlanishni nazoratda ushlab turish bu og'riq qoldirishni birinchi o'rinda qilinadigan ishlar hisoblanadi bunga qaramasdan sizda bo'g'imda qandaydir og'riqlar doimiy ravishda tez tez takrorlanib turadigan bo'lsa siz og'riq qoldirish maqsadida qandaydir tabletkalar iste'mol qilib yuradigan bo'lsangiz bugungi video aynan siz uchun bugungi mavzuni asosiy qismi bu og'riq qoldirish maqsadida ishlatiladigan npvs preparatlar haqida gaplashamiz npvs bu qisqartma so'zi hisoblanadi ruscha so'z

yallog'lanish jarayonida aynan shu sikloksiginaza fermenti oshib ketgani hisobiga yallog'lanish jarayoni kechadi bu esa npvs preparatlar aynan shu sikloksiginaza fermentini pasaytirish xususiyatiga ega bo'ladi va yallog'lanish jarayoni o'z o'zidan sekin astalik bilan pasayishni boshlaydi sikloksigenaza bir nechta turlari mavjud aynan shu sikloksigenazai turlaridan kelib chiqqan holda pvs preparatlar ham ya'ni o'sha og'riq qoldiruvchi preparatlar ham bir nechta turga bo'linadi sikloksigenaza bir sikloksigenaza ikki va sikloksigenaza uch shu turlari mavjud biz uchun hozirgi muhim bo'lib turgan sikloksigenaza bular birinchi va ikkinchilar aynan bu birinchi sikloksigenaza bu har doim hamma yallig'lanish protsessida qat qatnashib turuvchi ferment hisoblanadi aynan shu bundan tashqari sikloksiginaza bir bu normada oshqozonda kislotani oshqozonga ta'sir qilmaslik uchun shilliq ishlab chiqarish uchun fiziologik prostaglandin ishlab chiqarilishi uchun ham kerak bo'ladi bu nimaga kerak video davomida tushunib olasiz sikloksiginaza ikki esa bu yallig'langan joyda yallig'langan jarayondan keyin bir ikki kundan keyin paydo bo'luvchi ferment hisoblanadi npvs guruhiga kiruvchi preparatlar ham xuddi shunday uchga bo'linadi

sal oldin aytib o'tganimizdek oshqozonda o'sha himoya qiluvchi shilliqni kamaytirib kislotani oshqozonga bo'lgan ta'sirini ko'paytirib keyinchalik gastrit va yazva kasalliklarini keltirib chiqarishga sabab bo'ladi bu faqat noselektiv bo'lgan nps preparatlariga taalluqli bu preparatlarga misol bu o'sha siz bilgan oddiy ibuprofen sotuvdagi nomi har xil bo'lishi mumkin misol uchun mik nex nurafen faspik shu kabi preparatlar yoki diklofenak sotuvdagi nomi valtaren naklafen deklaberil diklak shu kabi preparatlar ketaprofen hamma uchun tanish bo'lgan ketanal yoki ketaral keyingi guruh esa bu selektiv nps preparatlar bu preparatlar to'g'ridan to'g'ri doğru faqat sikloksigenaza ikkiga ta'sir qilib turadi va sikloksigenaza birga umuman ta'sir qilmaydi shuning uchun bu oshqozonda hech qanday gastrit va yazva kasalliklarini keltirib chiqarmaydi bu preparatlarga misol meloksikam yoki sotuvdagi nomi movalis yoki nimisulit sotuvdagi nomi nimisil nays kabi preparatlar yana bir guruh nps preparatlari bular yuqori selektiv preparatlar bu qaysi preparatlar bo'ladi bular to'g'ridan to'g'ri doğru, o'sha sikloksigenaza ikki fermentni ichigacha ta'sir qilib turuvchi dorilar hisoblanadi bu preparatlarni ishlovchi moddasini oxiri har doim kaksi degan qo'shimcha bilan tugaydi etori yoki sotuvdagi de nomi arkoksi ko'rib turganingizdek ro'yxat juda ham katta o'z Uz o'zidan savol tug'ilishi mumkin sizda qaysi preparat eng yaxshi preparat bo'ladi va qaysi preparatni og'riq qoldirish maqsadida doim ishlatib turish mumkin deb so'rashingiz mumkin bu savolga shunday javob berish mumkin yuqorida sanab o'tilgan preparatlarni hammasi sizga yordam berishi mumkin lekin har bir inson uchun bu preparatlar individual tanlanadi vrach bemorga preparat buyurar ekan bemordagi umumiy ahvoldan kelib chiqqan holda va kasalliklardan kelib chiqqan holda yuqoridagi preparatlar buyurilishi mumkin misol uchun sizga yuqori selektiv va selektiv ns preparatlar noselektiv preparatlarga qaraganda yaxshiroq sizga ta'sir qiladi deydigan bo'lsam sizni aldagan bo'laman shuning uchun bu preparatlar individual har in bir inson uchun buyurib boriladi misol uchun bir bemorga oddiy deklafinak preparati hech qanday oshqozonga nojo'ya ta'sirlarsiz yaxshi effekt berib turishi mumkin lekin bir xil bemorlar mavjud bunday preparatni o'rniga yuqori selektiv va selektiv npvs preparatlarini buyurishimiz mumkin npvs preparatlarni yana bir nojo'y ta'siri mavjud bu nojo'ya ta'sir arterial qon bosimini oshirib yurak qon tomir sistemasiga ta'sir qilib turishi agar sizda qon bosimi nestabil bo'ladigan bo'lsa ya'ni qon bosimi birdan o'ynab turadigan bo'lsa bu preparatni ichishdan oldin qon bosimini nazoratga olish shart agar siz bir kurs nps guruhiga mansub preparatlarni og'riq qoldirish maqsadida ichishni rejalashtirib turadigan bo'lsangiz birinchi navbatda sizda gipertoniya kasalligi bo'ladigan bo'lsa qon bosimingizni regulyar ravishda o'lchab turing qon bosimi agar yuqori bo'ladigan bo'lsa birinchi navbatda gipertoniya kasalligini davolash choralariga o'zgartirish kirgizgan ma'qul keyin esa bu preparatlarni iste'mol qilgan ma'qul npvs guruhiga mansub preparatlarni nojo'ya ta'sirlari bor deb kim nima deyishidan qat'iy nazar bu preparatlar hozirgi kunda eng keng qo'llanilib kelinadigan og'riq qoldirish maqsadida qo'llanilib kelinadigan preparatlar hisoblanadi bu preparatlar har bir inson uchun individual belgilab beriladi video sizga foydali bo'lgan bo'lsa layk like qo'yishni unutmang savollar bo'ladigan bo'lsa izohlarda yozib qoldiring sog' bo'ling